it eshak deb so'kishga hayo qiling bolani rasululloh dedilar yuzlaridan yog'ib nur bolalar bu jannatning gulu rayxonlaridir. to'g'ri ba'zi gulu rayxonlar ham kuydirar sho'xligi ortib ketsa joningizdan to'ydirar bobom derdi bolani so'kish asli emas eb jahlingiz chiqsa ayting nodon yoki xumpar deb boy bo'lgur ko'paygur deng aslo demang o'l la'nat shuni bilib qo'yingki so'kinish ham bir san'at ixlos bilan qilingan har niyating ushalar har gapga ko'kda amin deb turar farishtalar it desangiz it bo'lib o'zingizni qopadi